Ota-onasiga yaxshilik qilgan odam hech qachon badbaxt bo'lmaydi. Ota-onasini rozi qilgan odam hech qachon xoruzor bo'lmaydi. Ota-onasini duosini olgan odam hech qachon baxtsizlik kulfatini totmaydi. İsa alayhissalom aytgan edi. Maryam surasida Alloh taolo hikoya qiladi. Va barrom biwalidati va lam yaj'alni jabbaron shaqiyya. Meni Alloh onamga yaxshilik qilguvchi qildi. Va shu bilan meni onamga qilgan yaxshiligim bilan lam yaj'alni jabbaron shaqiyya meni jabbor qilib qo'ymadi. Baxtsiz, badbaxt qilib qo'ymadi.